بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان. رمضان آي روزاسını tutmakni bizlarga farz qilgan Alloh taologa hamd sanolar bo'lsin. Ramazon oyi kechalarini bedor o'tkazmoqni bizlarga sunnat qilgan Habib payg'ambarimiz Muhammad Mustafa'ga salovatu durudlar bo'lsin. Allohumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan va in shi'ta ja'altal hazna sahlan bi qudratika ya arhamar rahimin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz va muhtaram din qardoshlarimiz, mu'min musulmon birodarlar, otaxonlar, aka-ukalar, Alloh subhanahu va taologa beadad hamd sanolar bo'lsin kim yilning eng ulug' kunlaridan, ulug' oylaridan biri Ramazon oyining kechalaridan birida Alloh subhanahu va taoloning uylaridan bir uy bo'lmuş sizlarni muhtasham masjidingizda xatmi Qur'on asnosida bir ilmiy ma'rifiy suhbat uchun jamlanib turibmiz. Alloh subhanahu va taoloni o'zi bu ishda bizga yordamchi bo'lsin. Bu sanadagi Ramazon oylari uchun maxsus o'tkazayotgan ruhiy tarbiya, qalb pokligi, axloq odob sayqali mavzusidagi suhbatlarimizni kelgan joyidan siz azizlar bilan davom ettiramiz. Kecha Toshkentning masjidlaridan bir masjidda mo'min musulmon insonlarni virdlari, ya'ni kundalik vazifalari to'g'risida suhbat yuritdik. Boshqacha qilib, bugungi kunni tili bilan aytganda mo'min musulmon muxlis bandaning kun tartibi haqida so'z yuritdik. Bunda aytdikki, boshqalardan farqli o'laroq mo'min musulmon bandaning kun tartibi ilohiy ta'limot asosida. Qur'oni Karim oyatlari Payg'ambar alayhissalotu vassalomning sunnatlari va hadislari asosida qurilgan bir barakotli kun tartibidir. Odam bolasi umrining barcha daqiqalarida tartibga muhtoj bo'lganidek, har kunda ham ma'lum bir tartibga muhtojdir. Tartibsiz hayot bu samarali hayot bo'lmaydi. Zotan inson boshqa jonzotlardan o'zini tartibli bo'lishi bilan farq qiladi. Ana u tartib esa vaqtga qarab, shaxsga qarab, zamonga qarab o'ziga xos bir xayrlik, yaxshilik bo'lishi kerak. Shu bilan bir xil bo'lmasdan, balki o'ziga xorasida yarasha bir o'zgaruvchan, ertalab bir xil, tushda bir xil, kechki payt bir xil va shunga o'xshagan holatlarda bo'lishi kerak. Islom ummati ana shu ilohiy tartib asosida Alloh taolo islom nuri bilan yer yuzini munavvar qilganidan beri barakali, xayrli, fazilatli umr kechirib kelmoqda. Qur'oni Karim oyatlari, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan qilingan rivoyatlar, hadislar asosida ulamolarimiz bu mavzuda alohida kitoblar ham qilganlar. Misol uchun bizning buyuk bobolarimizdan, mana shu tuproqning farzandlaridan 6 ta sahih kitoblarning bittasini sohiblari bo'lmuş imomi Nasaiyni mashhur jami' katta kitoblardan tashqari yana alohida bitta Amalul yawmi val laylati deb nomlangan kitoblari bor. Bir kecha kunduzning amali.
Ya'niki bir mo'min banda ertalab uyqudan uyg'onganidan boshlab aylanib kelib, yana ko'rpasiga kirib yotguncha qanaqa amallarni qilish kerak to'g'risidagi rivoyatlarni to'plaganlar. Shu kitob chop qilingan, mana kutubxonamda, shaxsiy kutubxonamda bor, mana shuncha keladigan katta kitob. Ana unda ertalab uyg'onganda o'qiladigan duolar Rasuli Akram sallallohu alayhi vasallamda nechta bo'lsa hammasini yozganlar, o'zlariga yetib kelganlarini. Undan keyin tahorat qilganda o'qiladigan duolardan, masjidga ketganlaridan. Endi siz bilan biz o'shularni hammasini o'qiy olmaymiz. Katta kitobni har kuni aytib chiqish qiyin. Shuning uchun faqih ulamolarimiz kabi ruhiy tarbiya ulamolarimiz o'sha rivoyatlarni solishtirib, sarasini olib tartibga solib berishgan. Murid ertalab turganda, uyg'onganda bu duoni o'qiydi. Tahorat qilganda bunisini o'qiydi. Masjidga borganda bunisini, o'ng oyog'i bilan kirib unisini deb hammasini tartibga solishib bergan. Ana shu tartibni ertalab uyg'onganidan boshlab banda shom namozini o'qiganicha bo'lganini biz kecha gaplashdik. Endi bugun siz azizlar bilan davomini gaplashamiz. Ana shom namozini o'qish bilan bandani kunduzgi kungi vazifalari, viritlari bitadi. Endi kechasigi vazifalar boshlanadi. Kechasigi vazifalar, kechasigi ibodat, kechasidagi zikr deganda ko'pchiligimizning xayoliga eng yaxshisi kechasi men uxlamay chiqish degan xayol keladi. Chunki palonchi kechasi masdan uxlamasdan namoz o'qib chiqar ekan, pistonchi zikr qilib chiqar ekan, ana shuni oqibatida vali bo'lgan ekan, yuqori darajalarga erishgan ekan degan gaplar, so'zlar, rivoyatlar, yozuvlar ko'p. Lekin aslida shu gap to'g'rimi? Ya'ni butun kecha bo'yi mijja qoqmay chiqish to'g'rimi? Albatta noto'g'ri. Buni payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning o'zlari qoralaganlar. Mashhur 3 sahobiyni hadisi bor. 3 kishi kelib Rasulullohni uylaridan, onalarimizdan u zotni kechasi uyda turgan holdagi ibodatlari haqida so'raydilar. Onalarimiz borini aytib bersa, haligi 3 kishiga oz ko'rinadi. Oz-ku bu deyishadi. Keyin o'zlaricha aytadilarki, payg'ambar alayhisolatu vasallam payg'ambarlar. Bu kishini avvalgi yu oxirgi gunohlarini Alloh taolo o'zi mag'firat qilib qo'ygan va buni Qur'onda aytib ham qo'ygan. Shuning uchun bu zot uncha ko'p amal qilmasalar ham bo'laveradi. Ammo bizchi, biz endi oddiy odamlar ko'proq urinmasak bo'lmaydi. Deb bittalari aytadiki, men bugundan boshlab kunduz kunlari doim roza tutaman, og'zim ochiq yurmaydi deydi. Ikkinchilari, men ibodatga ajralib chiqdim, bugundan boshlab kechalari mijja qoqmasdan ibodat qilib chiqaman deydi. Uchinchilari, mana shu niyatda, ibodat qilish niyatida men bu dunyoda uylanmay o'taman, nikohlanmay o'taman deydi-da ketishadi. Bir fursat o'tib Rasuli Akram alayhissalotu vassalom kelganlarida onalarimiz bo'lgan voqeani-yu haligi 3 sahobiyni niyatlarini ham aytib beradi. Shunda payg'ambar alayhissalotu vassalom tashvishga tushadilar. Tezda shoshilib masjidga borib namozni o'qiganlaridan keyin minbarga chiqib gapiradilar. U kishi faqat muhim gaplarnigina minbarda gapiradilar. Minbardagi gaplarda aytadilarki, sizlarga nima bo'ldiki, ichingizdan bundoq, bundoq, bundoq deydiganlar chiqibdi deb haligilarning gaplarini aytadi. Bilib qo'yinglar, Allohdan eng ko'p qo'rqadiganingiz menman. Allohga eng ko'p ibodat qiladiganingiz, yaxshi ibodat qiladiganingiz menman. Men roza ham tutaman, og'zim ochiq ham yuraman. Kechalari ibodat ham qilaman, vaqtida uxlayman ham. Va ayollarni nikohimga olaman. Nikoh meni sunnatimdir. Kim meni sunnatimdan yuz o'girsa, mendan emasdir, dedilar. Ana payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning kechasidagi ibodatlari shu tarzda edi. Vaqtida uxlar edilar, vaqtida ibodatni qilar edilar. Ana shu rivoyatlar, bu boradagi barcha hujjat dalillarini to'plagan ulamolarimiz, ruhi tarbiya mashoyixlari aytadilarki,
bir kecha kunduz 24 soatdan iborat. Ana shu 24 soatdan 8 soatini uxlash mo'tadillikdir. Ya'ni bir kishini bir kecha kunduzdagi uxlashga ajratadigan vaqti 8 soat bo'lsa mo'tadil bo'ladi, yaxshi bo'ladi. Undan oz bo'lsa o'zini toliqtiradi, undan ko'p bo'lsa dangasa tambal bo'ladi. Ana qolgan 16 soatni demak endi harakatga, kun tartibiga kiritaylik, 8 soatini kun tartibida uyquga ajrataylik dedilar. Xususan buni Imom Abu Hamid al-G'azzali rahmatullohi alayh o'zlarini Ihyo ulumul din kitobida alohida ta'kidlab aytganlar. Demoqchimizki, ibodat qilish kerak, lekin sunnatga muvofiq qilish kerak. Man o'tkazib yuboraman hammadan deb o'zi urinib, toliqib sunnatga xilof ravishda qilganda savob ham bo'lmaydi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, kim kechasi ibodat qilib mudrab qolsa yotib uxlasin. Bo'lmasa duo qilyapman deb o'zini so'kib qo'yishi ham bor. Uyqusirab. Ana shu holatlarni, demak, biz bu vazifalarni o'rganishga kirishdan oldin bilib olishimiz kerak. Demak, xulosa shuki, bu ma'noda katta-katta kitoblar yozilgani ham bor, lekin mashoyixlarimiz ulardan saralab olib bizlarga bitta o'rtacha hol mu'min musulmonga og'ir ham kelmaydigani, yengil ham kelmaydiganini taqdim qilishgan. Undan ham har kim o'zini holiga qarab, e'tiboriga qarab oladi. Ana shom namozini o'qildi deylik. Shunda ko'p demak mashoyixlar Rasulullohning o'zlari qilgan bir sunnatga bizni e'tiborimizni tortadilar. Ana shu paytda kechga kirayotganda banda amsayna va amsal mulku lillah degan duo bor, shuni o'qisin deydi. Mana shu duo, demak biz kechga kirdik, mulk malakut hammasi Allohning mulki ham kechga kirdi va deb undan keyin o'sha duoni davomi bo'ladi. Yana bir payg'ambar alayhisolatu vasallam ta'kidlagan narsa borki, kim tong ottirganda yoki kech kirganda la ilaha illalloh vahdahu la sharika lahu lahul mulku va lahul hamdu va huwa ala kulli shay'in qodirni 10 marta ixlos bilan o'qisa, kechqurun o'qiganda tong otguncha turli balo qazolardan Alloh shu duoni sharofati bilan bu bandani saqlaydi deydilar. Ertalab o'qib qo'ysa kechqurungacha. Demak, bomdoddan keyin bir, shomdan keyin bir shu duoni imkonini qilib yodlab olib o'qib yursa, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning sunnatlariga amal qilgan bo'ladi va o'ziga haligi aytgandek balo ofatlardan bir qo'rg'on bo'lishiga musharraf bo'ladi. Ulamolarimiz, mashoyixlarimiz, kattalarimiz hammalari aytadilarki, shom namozi bilan xufton namozini orasidagi vaqt eng sharafli ibodat qilishga ajratilgan vaqtlardan hisoblanadi. Payg'ambar alayhisolatu vasallamning hadislari bor, shomdan keyin jinlar har xil narsalar ko'chalarga chiqadi, shuning uchun bolalaringizni ko'chalarga chiqarmanglar, qaranglar, olib kiringlar uyga degan ko'rsatmalari bor. Hammasi shuni nasidan. Uyda tursa, nafl namoz o'qisa, duo qilsa, balo ofatlardan Alloh saqlaydi. Ana shu ma'noda rivoyatlar keladiki, muhaddislarimiz rivoyat qiladilar. Payg'ambar alayhisolatu vasallamni bir qancha sahobalari o'zlariga shu shom bilan xuftonni arasini ibodat vaqti qilib olishib, nafl namozlarni ko'p o'qishar edi. Ana shularni haqida Sajda surasidagi mashhur oyat nozil bo'lgan, auzu billahi minashaytonir rojim, tatajafa junubuhum anil madaji'i. Bir odamlar borki, ularni yonboshlari, yonboshlab yotadigan yerlaridan jafo tortib ajralib chiqib ibodatda bardavom bo'ladilar. Robbilariga xavf va umid bilan duo qiladilar va biz ularga bergan mol mulkdan nafaqa qiladilar deb haligi shom bilan xuftonni orasida ibodatga o'zini bergan sahobalarni Alloh taolo Qur'oni Karimda maqtagan. Shuning uchun mashoyixlar aytadiki, kam deganda 2 rakat namoz o'qib qo'yinglar nafl.
Buni ba'zi bir sufi tariqatchilar Tuhfai Rasul deb nomlashgan. Lekin o'zi aslida hadislarda avvobin namozi deydi. Ozi 2 rakat, ko'pi 6 rakat, undan ko'proq o'qsa yana yaxshi bo'ladi. Bu mana kechga kirganda odamni hamma tarafini jamlaydi. Hamma tarafini jamlaydi, vaqtini tartibga soladi, Robbisiga yaqin qiladi, haliqa balo ofatlardan saqlaydi, hammasi xayr, baraka, yaxshilikni demak o'zi mag'zi hisoblanadi. Ana xufton bo'ldi. Mashoyixlar aytadiki, xuftonni azoni bilan iqomasini orasida ham imkoni bo'lsa nafl namoz o'qisa yaxshi bo'ladi odamlarga. Ana o'sha paytda xufton shom shu kechqurun kirganda nafl namoziga agar imkoni borlar G'oshiya surasi bilan Mulk surasini zam qilsa nihoyatda yaxshi bo'ladi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam shuni qilar edilar. Ebli olmasa Taborak surasini o'zini o'qib qo'ysin. Naqshbandiya tariqatini mashoyixlari kechqurun kechasi Mulk surasini, Taborak surasini o'qishni doimo tavsiya qilganlar. Rasul akram alayhisolatu vasallam hech bu surani o'qimasdan yotmaganlar. Ana yodlaganlar, biladiganlar vaqtini topib tartibga qo'yib, mana shu surani o'qishni yo'lga qo'ysalar nihoyatda yaxshi bo'ladi. Yana mashoyixlar aytadilarki, mana shu paytda shu shomdan keyin xuftonning orasida kechqurunda Voqiya surasini o'qish ham nihoyatda fazilatli bo'ladi. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, Voqiya surasini o'qinglar. Bu sura rizq va baraka surasidir degan ma'nodagi hadisni aytganlar. Ya'niki Allohdan rizq talab qilib, faqrlikdan panoh talab qilib Voqiya surasini o'qisa Alloh taolo bandani boy bo'lishiga, badavlat bo'lishiga yo'l ochishi to'g'risida hadis bor ekan. Buni quruq bir gap sifatida og'izdagina takrorlash emas, balki ilmi yaqin sifatida, shak shubhasiz buyuk bir ilm albatta bo'ladi degan buyuk ishonch bilan demak e'tiqod qilib o'qish kerak. Ana shu hadisni rivoyat qilguvchi zot buyuk sahobiy Abdulloh ibn Mas'ud kasal bo'lib qoldilar, bemor bo'ldilar. Bemorliklari ziyoda bo'lib, endi bu dunyoni tark qilishlari aniq bo'lib qoldi. Ko'z yetdi hammani. Shunda xalifa Usmon ibn Affon Zunnurayn radhiyallohu anhu bemorni ko'rgani keldilar. Abdulloh ibn Mas'ud juda katta sahobiy. Shuning uchun xalifa ham u kishini ko'rgani uylariga keladi, iloji yo'q. Kelib o'tirib suhbat boshlanib, hol ahvol so'radilarda Hazrati Usmon aytdilarki, nimadan shikoyating bor dedilar. Abdulloh ibn Abbos Mas'ud radhiyallohu anhu gunohlarimdan dedilar. Yaramdan, kasalimdan, turmushimdan demadilar, gunohlarimdan shikoyatim bor dedilar. Ya'ni ikki mashq holda yotibman, ertaga safarim bor, gunoh nima bo'lar ekan ham tashvishdaman dedilar. Senga bir tabib chaqirtiraymi dedilar Hazrati Usmon ibn Affon radhiyallohu anhu. Abdulloh ibn Mas'ud qarab turib, tabibni o'zi meni kasal qildi-ku dedilar. Ya'ni Alloh o'zi meni kasal qilib qo'ydi. Xudoning bergan dardi bu. Sen tabib chaqirib nima qilasan? Bu yog'i ko'zimga yetib turibdi meni. Bo'lmasa senga bir amr qilay, oilangga yordam berishsin. Mol mulk ma'nosida. Dedilar, meni o narsalarga ehtiyojim yo'q, menga kerak emas. O'zi safarga otlanib turibman dedilar. Sanga bo'lmasa qizlaringga qolar axir. Ular ham sendan keyin yashashi kerak degan ma'noda gap aytdilar. Abdulloh ibn Mas'ud qarab turib, menga qara dedilar. Mani 5ta qizim bor. 5ovga ham surayi voqiyani yodlatib qo'yganman. Va aytganmanki, payg'ambarimiz alayhisolatu vassalomdan hadis bor, men o'zim eshitganman. Kim shuni har kechada o'qib tursa faqirlikka uchramaydi deganman dedilar. Sani pulingni keragi yo'q dedilar. Bu o'lim to'shagida yotgan odamning gapi. Demak, bunaqa hadislarda kelgan narsalarga
shunaqa yaqin, shubhasiz, baquvvat iymon e'tiqod bilan yopishish kerak ekan, Alloh berar ekan. Ana xutbani o'qigandan keyin kechani virdlaridan, vazifalaridan yana biri vitr namozi bo'ladi. Hozir hamma bizda vitrni talashgan. Nima? Xutbandan keyin vitrni o'qib qo'ysa bo'lmaydi deydi bittasi. Ha? Hadislarda vitr uyqudan oldin bo'lishi kerak deyilgan. Xo'p, ularni bu doim biz o'qib yuruvdik-ku masjidda, ha? Xutbaning oxirida vitrni o'qib chiqardik. Endi sen bunaqa yangi gapni qayerdan chiqarding deb boshqalar so'kadi. Yana boshqa gaplar ham bo'ladi. Savol doim bor. Lekin shuni payg'ambarimiz alayhisolatu vassalomni o'zlaridan so'rasak aytib beradilar. Sahobalar kelib Oysha onamizdan so'ragan ekanlar. Ey onamiz, Rasuli akram alayhisolatu vassalomni vitrlari qandoq bo'lgan deb so'raganlarida, u zoti va barakot vitrni kechaning avvalida ham, o'rtasida ham, oxirida ham o'qiganlar dedilar. Muhimi o'qish kerak ekanda. Birov endi juda yaxshi bir qoyillatib o'rniga qo'yaman desa, mayli, uyqudan avval o'qiyman desa o'qiversin ekan, boshqalar so'kmasin ekan. Lekin mashoyixlar aytadiki, kechani oxirgi namozi vitr bo'lsin degan odam kechada tahajjudga turishiga ishonchi komil bo'lsa, vitrni o'sha yoqqa sursin. O'sha yoqqa sursin deydilar. Mana bu shaklda, demak, xo'p, ibodatlar yo'lga qo'yiladi. Endi mashoyixlarimiz aytadilarki, kechani virdlaridan, vazifalaridan, eng muhimlaridan biri uyqu deydilar. Gapni qarang. Uyqu demak vazifa ekan. Virt ekan. Qanaqa bo'lishi mumkin bu? Bu shu dinimizni fazli bu. Siz bilan biz bandalariga, mu'minlar, musulmonlarga, ummati Muhammad, ummati Qur'onga ilohiy bir tuhfa bu. Hamma yotib uxlaydi, nima bo'lsa bo'ladi, lekin bizning uyqumiz niyat bilan va sunnatga amal qilish bilan ibodat darajasiga ko'tariladi. Sahobalardan birlari aytganlarki, men uyg'oqligimda savob olganimdek, uxlaganimda ham savob olaman deganlar. Uyquni ibodat bo'lishi uchun virt vazifa muridni kundalik vazifasi bo'lishi uchun uyquni sunnatga muvofiq tashkil qilish kerak. Ana gap bu yerda. U qanaqa bo'ladi? U avvalo tahorat bilan yotish kerak. Rasuli akram alayhisolatu vassalom uyquga yotganlar, yotishni niyat qilganlari paytida tahoratlari yo'q bo'lsa, borib tahorat qilib kelib keyin yotardilar. Tushunarlimi? Demak, badanni pokligini, tahoratini ta'minlab yotadi. Endi shunda mashoyixlarimiz aytadiki, xo'p, badanni pokligini ta'minladi, endi qalbni ham poklab qo'ysin. Tavba qilsin Allohga, yotib. Yotib, Alloh taologa qilgan gunohlaridan tavba qilib, qalbini ham poklasin. Mo'min musulmonlar tanish bilishlardan hiqdi hasadi bo'lsa, uni ko'nglidan chiqarsin. Dushmanligi yoki zulm qilish niyati bo'lsa, bularni hammasini unutsin, chunki yotyapti, qaytib turadimi, yuradimi, Xudo biladi. Ko'ryapsizlarmi? Demak, oddiy har kuni yotib turadigan o'zimizni ehtiyojimizni shariatimiz bizga savob ibodat qilib beryapti. Ruhni tarbiyalash, poklashni omillardan biri qilyapti. Uyqum ibodat bo'lsin degan niyat bilan tavba qilyapmiz. Qalbimizdagi hiqd, hasad, zulmga niyat va yovuzliklarni hammasini chiqarib tashlab yotyapmiz. Bir kun, ikki kun, bir oy, ikki oy shunday qilgandan keyin odamda yomonlik qolmaydi. Ana shu. Ana endi, demak, ana shunday bo'lib, yaxshilab niyat qilgandan keyin iloji bo'lsa yotganda yuzi qiblaga qaraydigan bo'lsin.
va o'ng qo'lini kaftini o'ng yuziga qo'yib, o'ng yonboshi bilan yotsin. Yotayotganda bismika robbi va da'atu jambi va bika arfa'u arfa'u in amsakta nafsi faghfir laha va in arsaltaha fahfazha bima tahfaz bihi ibadaka solihin degan duoni o'qisin. Yotayapti. Yotayotib mu'min musulmon banda shunday bandaki baxtli o'zini Allohga topshiryapti. Bismika robbi, ey robbim, sani isming bilan yotayapman. Yana sani isming bilan turaman. Boshimni ko'taraman. Endi uyqumda jonimni olib qo'yadigan bo'lsang, o'zing kechirgin, mag'firat qilgin, gunohlarimni kechirib olgin. Lekin yana qayta turg'izadigan bo'lsang, mani solih bandalaringni qanday muhofaza qiladigan bo'lsang, shunday muhofaza qilgin deb Allohga yolvarib, duo qilib yotyapti. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam har kuni yotishlarida o'rinlaridan joy olganlaridan keyin Ixlos surasini, Qul huvallohu ahadni, Qul a'udzu birobbil falaq, Qul a'udzu birobbin naslarini 3 martadan o'qib, o'zlariga dam soptirib, keyin yotardilar. Ana o'sha yotish demak uyquni virdga aylantiradi. Kundalik vazifa, savob, ibodat darajasiga ko'taradi. Ana shunda bo'lib uxlab, niyat qilib, hadiga kechaning 6dan birida tursa, turganda yana ana shu Allohga shukrona duosini o'qiydida tahorat qilib kelib, ibodatni 2 rakat yengil namozdan boshlaydi. Rasul akram alayhisolatu vasallamning odatlari shu edi. Ana sahar chog'i istig'for aytadigan chog', gunohlarni mag'firatini so'raydigan payt. Bularni hammasidan mu'min musulmon banda ixlos bilan ado etsa ana ajr oladi, savob oladi, katta fazilatlarga erishadi. Mana shu yerda ruhiy tarbiya ustozlarimiz qalbni poklashni o'rgatadigan qalb tabobati bilan mashg'ul bo'lgan mashoyixlarimiz, axloq odob ilmini ulamolari qiyomul layl degan narsani ham bizga tushuntiradi. Qiyomul layl degani kechani bedor o'tkazish ma'nosi. Kechasida ibodat qilib, butun kechani ibodat qilganlik savobini topish ma'nosini aytadilar. Bu nihoyatda ulkan bir maqom hisoblanadi. Alloh subhanahu va taolo Qur'onda qiyomul laylni nihoyatda maqtagan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam olqishlaganlar buni va o'zlari amal qilganlar. Sahobalarning ko'plari amal qilgan, juda ko'pchilik bu narsadan ulug' bir maqomlarga, martabalarga erishganlar. Bu qiyomul laylni, demak, kechasini bedor o'tkazishni hamma o'zini holiga qarab qiladi. Ahli solihlardan ba'zilari butun kechani bedor o'tkazganlar ham bor, kunduz uxlab olib. Ba'zilari kechani yarimini, ba'zilari kechani 1/3, ba'zilari 1/5, ba'zilari 1/6 bedorlik bilan o'tkazishgan. Ana shu qiyomul laylga tayyorgarlik ko'rishda ham o'ziga xorasha ruhiy sirlar bor. Birinchidan, mashoyixlarimiz aytadiki, sirtqi amallar bor. Avvalo qiyomul layl qilaman degan odam ko'p ovqat yemasin. Mashoyixlar aytadi, ko'p yemagin. Ko'p yesang, ko'p ichasan, ko'p ichsang, uyqun ko'p bo'ladi. Me'yorida musulmon odamni o'rtacha ovqati qornidagi, demak, imkonni 1/3 ovqat yeydi, 1/3 suyuqlik ichadi, 1/3 bo'sh qoladi. Ortiqcha to'yib ketish mu'min musulmonlarning siymosi emas, payg'ambar alayhisolatu vasallamning sunnatlari emas. Shuningdek, qiyomul layl niyatida bo'lgan odam kunduzi o'zini ortiqcha charchatib qo'ymaydi. Qiyomul layl qilish, kechani bedor o'tkazish ma'nosida urinib turgan, niyat qilib turgan odam yana kunduzi uxlab o'zini tayyorlab oladi. Ana endi ruhan tayyorgarlik ko'rishi o'sha qiyomul laylni foydasini biladi. Allohning muhabbatini qalbiga joy qiladi va haligi aytganimizdek
günahlardan, başka narsalardan özünü tiyib yuradı. Uluğ abidlerimizden bittelere etediler ki, ben bitta günah koyup, 5 ay geçe kıyamun layıl kılalmayı yurdum dedi. Allah şunu benim baktığımda ap koydum her şeyin arasından. Hani barıp barıp ahırı, keçenin içinde 2 rekat niyet bilen namaz okusa hem kıyamun layılge ötedigen halatı keledi. 2 rekat. Şu niyet bilen okusun, cüde evli almasın, yat etken de okusun. Tural miyman indi uyağa dedi, yat yatıp 2 rekatını şu niyet bilen okup koysun, inşallah acrını aladı, sevabını aladı. Tur rekat kısa yine yem yakışı buladı. Şimdi bazı bir adamlar var, bimar, karıp kagan, imkanları yok, taharatı turmaydı, namazga kuvveti yok dese, ular şu bir taharat basayam, kıblaga karab oturup niyet kısın dedi. Özünü soraydıganını Allah'dan sorasın. Tavba desin, istihbar etsin, Subhanallah desin, Allahu Ekber desin, şu yem otedi dedi. Demek, vaktini bekar otkuzup, televizyon körüp, kartı oynayıp, yine başka nesillerini kılıçken, mumun Müslüman adamda vakti kalmaydı. Bana şu, demek tertip, bu ilahi tertip, hemmege baht, saadet, büyük mertebe bergen tertip, siz bilen biz bunu organıp, kolumuzdan kegeneçe aman kılaydık. Kolumuzdan kegeneçe. Hammasini bir kunda bajarish qiyin. Bir kun bittasini qilaylik. Ertaga yana bittasini qo'shaylik. Allohning kuni ko'p, inninga yana bittasini qo'shaylik. Bizni boshqalardan farqimiz gapni eshitgandan keyin shunaqa ekanda bilib qo'ydi deb ketaverish emas, shunga amal qilish. Hech bo'lmasa bittasiga. Bugun domlar sergap ekan, gapni ko'paytirib yubordi, bittasiga amal qilaman, qolgani keyin desa ham mayli. Eshitdimi, bildimi, tushundimi? Shunga amal qilib borsa, ajr bo'ladi, savob bo'ladi, o'ziga baxt bo'ladi, saodat bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni ana shu virdlarni amalga oshirib, savoblaridan bahramand bo'lishimiz, o'zimizni baxtimizga, saodatimizga o'sha narsalarni sababchi bo'lishini nasib etgan bo'lsin. Obid bandalaridan, zokir bandalaridan ana shundoq tahajjudlarni o'qiydigan ulkan katta savoblarga ega bo'ladigan bandalardan bo'lishimizni nasib etgan bo'lsin. Savol: Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytgan ekanlarki, kimda kim nafil roza tutgan bo'lsa, uni nikoh to'yiga aytilsa, og'zini otsin. Unga 3ta xursandchilik bor. Nafil roza uchun, nikoh to'yi uchun og'iz ochganda beriladigan savob. Demak, nafil roza tutgan odam peshinda nikoh to'yiga borib og'zini ochsa, shomda yana og'zini ochadimi? Nafil roza tutgan odam o'zining nafsiga o'zi amir bo'ladi. Bu degani ixtiyori o'zida bo'ladi. Rozasini oxirigacha yetkazaman desa, yetkazaveradi o'zining ishi. Lekin shunaqa mehmon kelib qoldi uyiga. Yoki o'sha xatda aytilgandek o'zi bir to'yga borib qoldi. Mana shunda ochib yuboraman desa o'zini ishi. Ochib yuborsa bo'laveradi, gunohkor bo'lmaydi. Lekin shart shuki boshqa bir kun qazo tutadi albatta. Niyat qilib qo'ygan narsasini buzgani uchun qazosini tutadi. Xo'p, endi o'sha yerda ovqatni yedi. O'sha birovni, bir musulmonni xursand qilaman dedi marosimida, to'yida, boshqasida. Yedi, keyin u yerdan chiqqandan keyin o'sha ro'zani hurmatidan yana iftor vaqtigacha yemay yuraman desa o'zini ishi, bu yaxshi bo'ladi. Yaxshi bo'ladi. Savol: Xasta odamning gunohlari to'kiladimi yoki qilgan gunohlarining jazosini olayotgan bo'ladimi? Xo'p, bu yerda xastani kimligiga qaraladi. Bemorni kimligiga. Bir taqvodor ibodatda sobit qadam, aqidasi mustahkam kishi kasal bo'ldi. Bu u odam uchun Allohning rahmati bo'ladi. Qolgan qutgan gunohlarini to'kirishiga sabab bo'ladi. Yangidan yangi
ajrlarni kasb qilishiga sabab bo'ladi. Bir batarin, xudo bezor, ibozatsiz, zolim odam kasal bo'lib qoldi. Buni kasalligi uning uchun eslatma bo'ladi. Ko'zingni och. Bandasan, manaqa holing ham bor. Degan nimasi bo'ladi. Agar o'shini o'zini tanib, tavbasini qilib, o'zini o'nglab olsa, haligi avvalgi aytilgandek, avvalgi qilgan gunohlariga demak bir kafforat bo'lishi bor. Bo'lmasa yana bu yog'i bo'laveradi qoidaga qarab. Savol: odamzodga qo'yilgan ism uning taqdiriga ta'sir ko'rsatadimi? Odamzodga qo'yilgan ism uni taqdiriga ta'sir ko'rsatadimi degan savol bir oz qo'porroq. Lekin aytiladiki, umidvorlik bildiradi. Ya'ni qo'yilgan ism shu bolani kelajagi parloq bo'lsin. Shunda bir ismidagi yarasha banda bo'lsin degan ma'noda umidvorlik ma'nosi bo'ladi. Ba'zi bir vaqtlarda shu aytilgandek qandaydir bir noto'g'ri holga tushib qolgan to'g'risida juda ham nodir rivoyatlar bor. Xo'p, ulug'larimizdan agar men unutmasam Hasan al-Basri bo'lsalar kerak. Shu kishining bobolarini, katta bobolarini oti Hazan ekan. Hazan degani xafachilik degani. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni ziyoratlariga borsalar, isming nima debdilar? Hazan debdi. Xafachilik. Yo'q, sening isming Surur bo'lsin, xursandchilik bo'lsin desa, yo'q, otam qo'ygan ismini o'zgartirmayman debdi. Bobosi qo'ygan ekan, katta bobom qo'ygan ismini o'zgartirmayman. Deganda, ha, aytganingdek bo'lsin degan ekanlar. Shu umr bo'yi bizga shu xafachilik birga ketdi deydi shu kishi. Rasulullohning aytganlariga xo'p deb qo'yganda ajabmasida. Mana shu holat bor. Alloh o'zi saqlasin buni qilardan. Savol: erkaklarga kumushdan bo'lgan taqinchoqlarni taqish joizmi? Erkak kishilarga bir dona kumush uzukka ruxsat bor. Boshqa narsaga ruxsat yo'q, taqish ma'nosida. Xo'p, o'sha uzukni ham miqdori belgilangan, katta bo'lib juda nima bo'lib ketmasligi kerak. Sunnatga muvofiq bo'lsa, shunga ruxsat bor. Boshqa narsaga ruxsat yo'q, taqinchoq ma'nosida. Savol: Mavlud oyida masjidlarimizda mavlud o'qiladi, lekin bu ish sahoba va tobiinlar davrida bo'lmagan. Bu bid'atga kiradimi? Bu savolni o'quvchisi, beruvchisi umuman kitob o'qimas ekan. Buni biz qayta-qayta kitoblarda chiqardik. Butun xalq bildi, o'qildi, eshitildi. Bu yana shu savolni qaytadan berish ko'pchilikning vaqtini olishdan boshqa ish emas. Shuning uchun berayotgan savollaringizni bilib beringlar. Bid'atmi, bid'at emasmi, qachon chiqqan, kim qilgan, nima dalili bor, hammasi batafsil yozilib chiqdi. Internetga chiqdi, radioga chiqdi, zikr ahlidan so'rangda chiqdi, boshqa yerlarda chiqdi. Yana so'rash, menimcha bu ko'pchilikni vaqtini olishdan boshqa narsa emas. Shuning uchun boshqa savolga o'tamiz. Savol: Qur'onda Allohning nomi zikr etilmasdan so'yilgan har qanday jonlarning go'shti harom deyilgan. Boshqa oyatda esa ahli kitoblarning taomi sizlar uchun halol, sizlarniki ular uchun halol deydi. Axir nasorolar Iso alayhissalom nomi bilan, yahudiylar Uzayr nomi bilan so'yishadi-ku. Demak, yahudiylar Uzayrni ismini aytib, nasorolar Iso alayhissalomni ismlarini aytib so'yishini ko'rgan ekanmi shu savolni bergan odam? Ha? O'zicha aytyapti. O'zicha aytyapti. Nasoro va yahudiylarni so'yishlari o'zlarining dinlari ko'rsatmasi ila bo'lsa halol. Qur'onning hukmi bu. Qur'onning hukmini inkor qilishga hech kimning haqqi yo'q. Qur'onning o'zida turgan va ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum deb tursa-yu, buni payg'ambarimiz sharh qilib bersalar, ulamolar sharh qilib bersalar, axir bu falonchi-yu deyishga hech kimning haqqi yo'q axir. Mutlaqo mumkin emas.
Qur'onda sobit bo'lib turgan, butun islom ummati ijmo qilib turgan narsani muhokama qilib, unga raddiya berish ma'nosi mutlaqo to'g'ri kelmaydi. Demak, nasoralar o'zini dini ko'rsatmasiga muvofiq so'ysa, yahudiylar o'zlarini dini ko'rsatmasiga muvofiq so'ysa, tamom. Qur'on halol degan halol bo'ladi. Boshqa mulohaza, oraga kiritadigan savol, unaqa bunaqa narsa o'tmaydi. Savol: tafakkurni, hayotga keng qarashni, fikrni qanday qilib kengaytirish mumkin? Bu savolni yozilishi hozirgi suhbatlarimizning samarasi deb bilaman. Chunki ertaga aynan shu tafakkurni darsi bo'ladi, xolasa. Tafakkur ham ibodat ekanligi islomda. Tafakkur ruhiy tarbiyaning omillaridan bir omil ekanligi, tafakkur qalbni poklovchi omillardan bir omil ekanligi, tafakkur Alloh taoloning qudratini anglab yetish uchun xizmat qiladigan narsa ekanligi va shunga o'xshagan juda ko'p narsalarni demak, ma'lumotlari ertaga inshaalloh navbatdagi masjidda shuni so'zlash niyatidamiz. Men shunaqa savollardan xursand bo'lyapmanki, nafl roza to'g'risidagi savollar, mana tafakkur haqidagi savol, boshqalar hammasi dalil bo'lyaptiki, endi biz quruq ibodat bilan kifoyalanmoqchi emasmiz-da, mohiyatga o'tmoqchimiz, ibodatimizga ruh kiritmoqchimiz, ibodatimizdan halovat olish niyatidamiz, ibodatni mohiyatini anglab yetish. Faqat sirti bilan kifoyalanib qolmasdan ichki dunyoni obod qilish, qalbni poklash, ruhni baquvvat qilish, ana ibodatni halovatini totish his tuyg'usi xalqda o'zi balqib chiqib kelyapti. Biz ulamolarimizdan shuni maslahat qildik. Kishilarimiz so'rayapti: "Domla, nimaga namoz o'qib turib odamlar yolg'on gapiryapti?" deb so'rashyapti. Nima uchun? Bittasi aytyapti: "Ikkovimiz yonma-yon turib namoz o'qiymiz" deydi. Ko'chaga chiqib sheriga "Mani ol" deydi. Roza tutyapmiz. Roza tutib bo'lib, ertasiga birov ikkinchisini molini yeb ketyapti. O'sha roza tutganlardan biri. Gur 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 hajga borishyapti. Ko'plari yaxshi bo'lib kelyapti, lekin ichlarida yana avvalgi holiga qaytayotganlar ham yo'q emas. Nima uchun? Ana shu ruh yo'qligi uchun. O'shalardan qarasangiz, biz ham bordik, bir qora tosh bor ekan, aylandik deydi. U qalbdan sezgani yo'q u borganini. Sayohatchiday bo'lib borib kelgan. Qalbi bilan ibodat qilmagan, ruhini poklamagan, hajni mohiyatini tushunmagan, Allohni sezib turib o'sha yerda tavob qilmagan, sa'y qilmagan. Mana shu bugun bu yilgi silsila darslarimiz aynan mana shuni o'zi. Shunga bag'ishlangan. Shuning uchun har kuni shunaqa savollardan 2-3 ta chiqyapti. Xo'p, namoz o'qidik, roza tutdik, hajga bordik, zakot berdik. Endi nima qilamiz deyapti odamlar. Ha, nima qilar edik? Endi shu sirtini o'rgangan ibodatlarimizni ichini bezaymiz. Hozirgacha rukuni buna qilasan, qo'lingni orasini ochib qo'ygin, lekin orqangni bukilib qolmasin deyatuvdik. Endi qalbingni to'g'ri tut. Namoz vaqtida Xudodan boshqa esingga kelmasin. Qalbingni poklagin, xushuoying bo'lsin, huzuring bo'lsin. Namozni shunday o'qiginki, atrofingdagi uyqulab ketsa ham sen sezmaydigan bo'lgin degan gaplarni endi gapiryapmiz. Mana shu. Demak, biz hozir tashqi fiqh ibodatni o'rganib bo'lib, endi qalbga oid, ichki ruhga oid tarafini o'rganyapmiz. Bu juda ulug' bir maqom bo'ladi. Inshaalloh duo qilib turasizlar, sekin-sekin bu narsalarni hammasini yo'lga qo'yamiz. Mana shu suhbatlarimiz shu, buni alohida bir kitob qilib yozganmiz. 3 mujaddadlik ruhiy tarbiya deb atalgan kitob. Birinchisi poklanish deb ataladi, poklanish. Noloyiq axloqlardan poklanish, gunohlardan poklanishni yo'li qanday bo'ladi? Ikkinchisi tiklanish, ya'ni islomiy shaxsiyatni tiklash o'zida har bir odam. Uchinchisi xulqlanish, ana islomiy sifatlarni o'ziga doimiy ravishda xulq bo'lib qolishini ta'minlash uchun harakat qilish. Bularning hammasi inshaalloh sekin-sekin hammamiz birgalashib amalga oshiramiz. Duo qilib turinglar. Inshaalloh kitob chiqsa o'qiysizlar.
tushunmasanglar yana so'raysizlar, ko'plashib inshaalloh bularni hammasini yo'lga qo'yamiz. Ana ibodatlarimizdan halovat oladigan, ibodatimizni demak ruhini tatiydigan o'zimiz mana shu ibodatlardan bu dunyoyu oxirat uchun xayr baraka oladigan darajaga erishamiz inshaalloh. Hozir ham yaxshi, nihoyatda yaxshi, lekin biz yana yuqori saviyaga ko'tarmoqchimiz. Namozimizni ham, ro'zamizni ham, zakotimizni ham, hajjimizni ham, nafl ibodatlarimizni hammasini. Tafakkur insonni boshqa jonzotlardan ajratib turadigan alomatlardan biridir. Boshqa jonzotlarda aynan insondagi tafakkur yetishmaydi. Ular o'zlari ko'rgan, eshitgan, bilgan narsalarni nozik taraflarini tafakkur bilan, taammul bilan idrok etish imkoniga ega emaslar. Faqat inson zotigina tafakkur ne'mati bilan ne'matlangan va bunga Alloh taologa qancha shukrona qilsa, shuncha ozdir.